Assalomu alaykum, hurmatli qizlajonlarim. Qanaqasizlar, yaxshimisizlar? Bugun biz oilamiz bilan Akalla degan rayonga keldik. Bu yerda mini zooparkcha bor. Mana bu yerda echkilar. Mana kichkina bolachasi bor ekan, shiringina. Hozir sizlarga endi aylanib ko'rsatamiz, lekin shamol yomon qattiq bo'yapti. Yomg'ir ham yog'ibdi. Hozir sizlarga aylanib qo'limizdan kelgancha chiroyli joylarni ko'rsatishga harakat qilaman. Ana bitta cho'chqa. Ana cho'chqacha. Mana shu yerda yashashadi bular. Mana yana bitta bor ekan, cho'chqacha qorasi. Echkilarni oldingmi? Ha, oldim. Kazzolam. Ana chinqiryapti xoroz ham chaqiryapti. Qichqiryapti. Ana Abdullo deb chaqiryapti. Kukkirik qilyaptimi? Nima qilyapti? Boklan qildim. Jirim. Ko'cha yaxshi bo'lsa. Mana mashta yashashar ekan-da ular. Voy, ahamiyat qildinglarmi IKEA narsasi? Mamba. Shuni oq. Ana. Ana xoroz. Xoroz gunap kimasa kelyapti asa? Farqi bor. Ana. Tuting sof. Ey, Abdulla chiqib ketmay unaqa. Ha, pautina bu. Qani ko'ramatdi? Ana, ana xoroz sabaka, ana. Qani? Chevatdi ana, ana. Qizishat qilgan ana qasi. Ana, xoroz sabaka bor ekan. Mam bitta. Voy, mam bitta bolachalari bor ekan. Ha. Ko'ritsa. Mana tovuq. Mana qo'lingizni cho'qolmasin. Mana jo'jachalari bor ekan, qarang. O'zi katta bo'lib qolgan ekan-da, bilan. Ha. Ja, unaqa kichkina emas ekan-da. Zo'r atmosfera qilib qo'yishgan. Qayerga boramiz endi? Qushlarni sayrashini eshitibsizlarmi qizlar? O'zi yomg'ir bo'lishi kerak emasdi. Bizda ob-havoga telefonda qaraganimizda yo'q edi. Lekin ozgina yomg'ir yog'ib o'tib ketibdi. Anta grilla qilishyapti. Ana
mana bitta otlar. Anta pikniklar qilib o'tirishdi. Мы замешали пикник в Утерганде, да? Да. Алла литл хир. Хонни. Хонни. Анта коттасик, а? Бетта пони, кичкинаса. Qo'rqmang. Kichkinagina bu kashka ekan, qo'rqmang. Biz o'anta bir marta qizlar bilan o'tirib piknik qilgandik, mazza qilib. Hozir ham havo yaxshi bo'yapti, lekin yomon emas. Nima oldingiz? Menga ham oldingizmi? Bo'lmaydi, olma faqat. Yo, o'tir. O'tir, mana. Tur, o'tir, o'tir. Qo'rqmayapsizmi? Hozir odamimizni anaqa pichikni bermoqchilar otga. Qaranglar. Ehtiyot bo'l, Abdulla, ehtiyot bo'l. Ishlar vashcha anaqa. Siz qo'lingizni bundoq qiling-da, endi mamtiy qo'ying. Ot bo'qmaganmiz, hech qachon. Я разве не имел в виду? А было жалко, а если бы не имел? Да. Мам, ты слышал, что было руки? Да, я слышал, что было руки. Я слышал, что было руки. Я разве Бала, пичи не сильно верю, пожалуйста. Куртме, Адаса, куртме. Что за камина, сикара? Бери сам, Абдуллама. Бери, Амида, куда не ебь китада? Bo'ldi, haydo. Haydo, ishonmadim. Yo'q, qo'rqma. Men ketvordim, qarang, tirilgan. Nega bo'ldi? O'shada. Chunki men kimga shuflan, qosib bo'ladi. Ana kichinasiga ham berib ko'ringlar endi. Ну, печенье за мной много все скисы, да? Да.
Lekin buni ozida qanaqadir anaqasi bor, shlemi bor. Yo'lidim. Ba. Kevotgan bo'lgan. Pichingni ko'rmadi, chayka keldi, qaradi. Aylanib yuribdi. Уже келишип атты қара яғни олар. Па, па. Опла, ана шақырсын. Кел, ме. Ана ауыз көпіп кетші. Бүчір атты қорқыту барышты. Ма, ма, ма. Ish qiyin bo'lyapti menga. O'shada shlemi bor-da, buni bichar. Bu yerdan qo'rqmaydi, o'g'lim, buni ishlama qilmang senga. Ana yevatdi lekin. Ha, kichik yevatdi. Ha. Voy, rosa ko'p bo'lib ketishdi. Qo'lingdan yermikan bular? Yida. Chuqib ham ketishgandi, bir marta men qo'limni. Sen nimandir uxlatib ketishgan. Ha. Sen kasta kime? Yok onu kasta. Ama. Kol izim. Ne uşağı yaptırayım? Ap gitar da. Demiş. Ha ap gitar da ap gitar da. Kolum ap gitar da mı? Yok. Şey iyi digen her sezi. Kemiydi o. Ne yapalım toksu? Vay vay çay kılar asa kubup gitti adası. Ne? Ben bakmak için sen. Vay vay. Aha. Qizlar mana bu uyni arendovati qilsa bo'ladi-da. Bu restoranchada bu. Bu restoranchada, kafemi, ilano, nima deb lokal deyshada? Lokal deyshada. Da, lokal bo'lsa kerak. Narsani olib kelib, o'zim kiyim kirib ketasan. Ha, shitam zabdimni. Arendovati qilasizlar bir kunga, yoki tam nechidir soatga? Endi hamma udobstvolari bor-da, rakvinalar ham, posudomoychi mashinalar ham, o'sha yerda o'tirasizlar, ovqatingizni qilib hamma mehmon bilan kutib olganingizdan keyin orqalardan yig'ishtirishingiz o'zingizga kerak. I orqaga kalitini berib yuborasizlar egasiga. Hozir biz bog'dan chiqdik qizlar. Mana bu uylarda odamlar yashashar ekan. U как бы sotib olingan uy ekan. Mana bitta musurkaliga bor ekan ularni. Mana hozir biz o'zi chiqib ketyapmiz ertan chunki havo ancha aynayapti, shamollar bo'lib, to anaqa bulutlar kelyapti, ketyapti o'shanga. Hozir yomg'ir quyvarsa ko'chada qolib ketmaylik deb endi uyga ketyapmiz. Bo'ldi bizani bugungi sayohatimiz tugadi. Hozir o'rmonlarning ichidan ketyapmiz. Juda ham chiroyli joy. Biz juda ham yoqtiramiz shu joylarni. Hozir kutyaptilar, kutyaptilar.